Koyu bana izle abonelikler sizlere çayla motorusunu yük avtomaşınları spes texnikalardan kıraşka devam etmeniz. Bana bir tomunda vadavozlarımız, çakmalarımız kırptı. Bir onda refrijatörümüz, avtomişkalarımız, vadavozlarımız, asinizatörlerimiz. Koyu orkada furgonlarımız kırptı. Şuradan sizlere bir kıraşka bitemiz. Kimge makul böyle digen böse ekranda telefon numarıyla böyle de. Şu telefon numarıyla alakaya çıkıp boğlanışlarımız mümkün. Yangilik ayet bitemiz bana Toshkent şehrine metan gazla uçunken. Bu da olasa moşinanın haritki yanakın gaz yönlatsayız. Şu gazladan olup moşinanız yurtta olasın. Xo'p, barchangiz yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalini adminim o'tkirib. Guys, obunachilar, China Motors kompaniyasini skladdan sizlarga chiroyli videorolik tayyorlayapmiz. Orqamizda ko'rib turgan yuk avtomashinalarimiz, space texnikalarimiz, undan tashqari avtofurgonlarimiz, sedenli tegashlarimiz bor. Shuni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qani, videoga marhamat. Musofir yurtdan yurib kelayotgan akalarimiz, oltin boshlar zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik. Hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz. Xo'p, China Motors kompaniyasini skladdan sizlarga chiroyli videorolik. Adresini tushuntirib o'tamiz. Adres Sergeli Mostdan tushgandan keyin mashina bozori Mostdan tushgandan keyin quyruqqa ketadigan yo'l yoqasi. Xo'sh, mana bu Mustang metan zapravkani shunagina plochatkasiga China Motors kompaniyasini mashinalari turibdi. Qani videoga marhamat. Xo'p, Hakimbek, bu yerga turgan mashinalarni bir obunachilarimizga yoritib ko'rsatib o'tsak, o'tilmayotgan bu yerda naqd turgan mashinalar asosan. Aha. Ova. Narxlar haqida pastga qo'ygan nomerlarga qo'ng'iroq qilsa, to'g'ri ma'lumot berib o'tamiz. Aha. Bunisi avtomobilimiz, 21 metrlik. Aha. Ana Ova asenizatorimiz aka. 10 tonnalligi bu. 10 kubalik. 10 kubalik, 10 tonnalligi endi. Ova. 5 kubalikni ko'rsatib o'tdik, ana 10 kubalik ham. Bu Ova brendi. Ova brendi. Ova brendi. Xo'p, spes texnika ham sizlardan bu ham? Ha. CDLG aka bu ekskavatorimiz. Aha. Bundan ham 3 tonna hozir naqdga mavjud. Ha. Bu necha kuba bo'ladi? Buni kubasi aka 07. 07 mi? Ha. 07 kubalik. Xo'sh, keyingisi chakman vodovozimiz. Chakman vodovozimiz aka. Bu 10 kubalikmi? 15 kubalik. 15 kubami? Ha. 15 kubalik. 15 kuba. Bular hammasini yo'q qilib salar ekanda. Xo'p. Aziz obunachilar, mana bunaqangi spes texnikalar agar xarid qilmoqchi bo'lsangiz, ham bemalol kelib to'lov qilishlaringiz mumkin. Bularimiz avtovichkalarimiz necha metr ko'taradi bular? 21 metrlik bu. Bu 20 bu 21 metrlik, ha? Bunisichi? 28 metrlik. Ha, bu 21 metrlik, bunisi 28 metrlik. Bunisi esa mana avtofurgonimiz. Ha, bular o'zi jarondan chiqqan. Ha, bular o'zi egalarini kutyapti. Egalarini kutyapti. Egalarini kutmoqda aziz obunachilar mana. Chakman L3000 avtofurgonlari. Xo'p. Qolaversa mana 5 kubalik vodovozlarimiz bor. 5 kubalik vodovoz. Endi bu yoq sezon uje. Bu yoq sezon. Sezon aytganda boshlandi. Shunaqa. Sezon даже chotkalargacha bor. Bunisi 5 kubalik. Bu Hova, maydasi Hova 5 kubalik. Bular Chakman. Chakman, bu ikkalasi Chakman. 15 kubalik. Şu avtomashinamiz. Bu avtovichkamizdan 28 metrlik avtovichka. Bu 28 metr, ha aka. 28 metr ko'tara oladi. Bu ham 3 joydan boshqariladi. Aha. Kabinadan. Nimadan? Pastdan. Ha. Aha. Pastdan, pultdan, hamma joydan boshqariladi. 3 joydan boshqariladi. Bu lapalari bor, lapalar yozilgandan keyin avtomashina umuman shu muvozanatni yo'qotmaydi. Xo'p. O'tkirbek aka, agar qiziqqan xaridorlarimiz bo'lsa, China Motors muxlislari, Bek Buxoro kanali muxlislari bo'ladigan bo'lsa, hozirda bu mashinalarimiz hammasi naqdga mavjud. Bemalol o'zi to'lovni qilib, 5 minut ichida mashinani olib chiqib ketish imkoniyati bor. Endi bularning to'lov usullari naqd pul, pul ko'chirish. Xo'sh, shu naqd pul ko'rinishda. Pul ko'chirish usulida. Aha. Plastik ham agar imkoni bo'lmi? Bemalol imkoniyati bor. Hozir plastikimiz bor, pul yig'ib yuramiz, niyat qilib mashina olamiz deb. Bemalol imkoniyati bor. Buni ham imkoni bor. Xo'p, katta partiyadagi misollar firmalar ko'rishi mumkin. Bitta emas, ikkita emas, 5 ta, 10 ta olamiz deganlar bo'ladigan bo'lsa ham, uni ham imkoni bor, ha? Ular imkoni bor. Katta partiyaga yetkazib beramiz. Kompaniyalar uchun alohida spesifikalarimiz ham mavjud aka. Ha, katta partiya olaman degan aytganlarimiz bo'lsa. Aha. Uni ham imkoni bor. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin aziz obunachilar, China Motors skladiga bu avtomashinalarimiz naqdga turibdi. Kelasizlar, to'lovini qilib turib, yarim soatning ichiga nomingizga shot spravka yozib beriladi. Bu yerga turgan barcha mashinalarimiz, barcha spes texnikalarimiz shu obunachilarimiz misol olgandan keyin oila tebratadigan, ro'zg'or boqadigan yuk avtomashinalari. Qolaversa o'tkirbek aka, bitta ko'rsatib o'tamiz. M4imiz bor. Mikroavtobus, ha? Mikroavtobus M4imiz. Qurib qo'yilsa. Aha.
Harip kılışladı. Ha. Bana. Avtomaşinlarımız hazır gece konuzga. Hammasını yok olgusu salar ki ha. Jack M4 avtomaşinlarımız ömür orunda kılıyık. Bu Jack M4 ha. Aha. Hamar izbor bunu birinci bölüm kırtkendik. Aha. Bundan bir dona kollayka uzur. Nakt ya. Bana şu bir dona nakt ya. Ola digerler böyle digon bese bemol ol. Tola onu kılıp. Yarım saatin içiga nomi. Yangi partiyadan to'lovlar amalga oshirilyapti. Xudo xolasa mart oyini bo'sh bilan. Yana yangi partiya. M3 varianti, M4 variantlari kiryapti. M3 qanaqa? Necha o'rinda bo'ladi? M3 9 o'rinda qilik. Jack M3 deyiladi. Aha. Talab va takliflarga binoan o'sha mashinamizga zakaz berganmiz. Bu avtomashin, bu avtomashinalarimiz 100% gaz o'rnatsa bo'ladi bularga ham. 100% gaz o'rnatsa bo'ladi. Gaz o'rnatsa bo'ladi. Xo'p. O'ylaymiz ki sizlarga yetarlicha qisqaroq, lo'ndaroq ma'lumot berib o'tdik. Kimga agar kimni qiziqtirsa, ekranda telefon nomerlarimiz bor. Shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. O'sha telefon nomerlar kompaniyaniki 24 soat ishlaydi. Musofirdagi aka-ukalarimiz ham mana shu yerga turgan mashinadan olmoqchimisiz, avtofurgonmi, sedanli tigashmi, qanaqa olishingizdan qat'iy nazar, o'sha Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilyapman degan obunachilarga skidkasi bormi akim aka? Xuddi shunday, O'tkirbek aka, Bek Buxoro kanalidan kelishdik desa agar, biz skidka qilib beramiz, ha, nasib bo'lsa. Mana aziz obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, o'zlaringizni asranglar. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini va Hakimbek. Salomat bo'ling. Sog' bo'linglar, o'zlaringizni asranglar.